Hayır. Talabadan kelib chiqqan joriy yilning 11 mart kuni yuqorida ko'rsatilgan bu ikki vakant lavozimga tashqi ta'lim orqali ishga qabul qilish uchun agentlikdan vakansiya avgust platformasiga e'lon berildi. Nomzodlar akademiya boshqarma boshlig'i o'rinbosari 25-ta nomzod, bosh mutaxassisga 28-ta murojaat kelib tushdi. Tanlovning birinchi bosqichi bo'yicha o'rnatilgan malaka talablari mosligi tekshirilib, test bosqichi akademiya joriy etish va raqamlashtirish boshqarma boshlig'i o'rinbosari lavozimiga 4 nafar nomzod, bosh mutaxassisga 4 nafar nomzod o'tkazildi. Birinchi nomzodimizni taklif etishga ruxsat berish so'ralgan. Rahmat, zahmet vakti görüşürüz ki sorular. Sınav. Hozir kunda ilm fan va innovatsion faoliyatni raqamlashtirish holati haqida umuman raqamlashtirish bo'yicha qanaqadir platformalar yoki veb saytlar xabaringiz bormi? Bo'lsa qaysilar misol keltirasiz? Respublikada ilm fan va innovatsiya sohasini raqamlashtirish bo'yicha bir qancha axborotlar ishlab chiqilgan. Bunlardan ya'ni loyihalar muvofiqlashtirish bo'yicha grant mendan bilaman, keyin oliy ta'lim ta'lim institutlarini faoliyat muvofiqlashtirish uchun PhD mendan bor, axborot tizimim bor. Respublika bo'yicha anjumanlar, konferensiyalar, respublika miqyosida o'tkaziladigan konferensiyalarni muvofiqlashtiradigan anjumanlar sayti ham bor. Shu axborot tizimlarni bemalol misol keltirish mumkin. Marhamat, savolingiz bormi? Tahir aka, joriy raqamlashtirish loyihalarini ishlash tajribangiz bo'yicha o'zingiz gapirib bersangiz va qanaqa shu loyihalarga ishtirok etgansiz va bu loyihalarda qanday hissiz aniq bo'lgan loyihalarda menda ko'proq kommersiya loyihalarda ko'p ishtirok qilganman. Meni asosiy vazifam bu yerda o'sha proyekt menejer bo'lgan. Ya'ni loyihalar turini aytadigan bo'lsak, o'sha fintex, informatsion portallar, harbiy konkurs o'tkazadigan saytlar, shu kabi shu toifadagi loyihalarni boshqarganmiz. Asosiy vazifam shu proyekt menejer bo'lgan. Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari qaysi platforma orqali vazirliklarga kelishadi? Project normativ hujjatlar loyihalari project bu o'z platformasi orqali vazirlik idoralariga kelishga qo'llanib ishlatiladi. Jamoatchilik jamoatchilik bu regulation bo'ldi. Savoli bormi? Zaten baxtiyori shu bilan mazkur tizimlardan xabaringiz bor ekan. Nima deb o'ylaysiz, hozir oldimizda innovatsion va innovatsion faoliyatni raqamlashtirish uchun qanaqa dolzarb vazifalar turibdi? Qaysi joylarni raqamlashtirishimiz kerak? Qaysi jarayonlarni raqamlashtirishimiz kerak? Qaysi jarayonlar bo'yicha alohida axborot tizimlarini qilishimiz kerak? Rahmat savolingiz uchun. Hozirgi kunda
Yani o zaman ishlab chiqilgan axborot tizimlari hozirgi kunda o'sha ilm fan innovatsiya sohasidagi munosabatlarni deyarli 80% eng asosiy qismlarini qamrab olgan. Nima taklif qilgan bo'lardim, o'sha axborot tizimlarini o'zaro integratsiyasi, chunki bu yerda o'sha axborot tizimlari saqlanadigan ma'lumotlarni muhim muhimligini ta'minlash, ya'ni bu ma'lumotlarni faolligini va haqqoniyligini ta'minlash, shunga ko'proq e'tibor bergan bo'lardi, chunki bu ma'lumotlarni ertaga obrabotka qilish, turli gipotezalar chiqarish bo'yicha ko'p narsa qilsa bo'ladi. %80 deb gapirganingizda sal batafsilroq to'xtalib o'ta olasizmi? Qaysi 80% deganingizda? Hozirgi kunda 80% raqamlashtirildi deb o'tdingiz. Qaysi jarayonlar raqamlashtirildi? Ya'ni men bilgan, ya'ni hozir men misol uchun loyihalarni oladigan bo'lsak, loyihalar e'lon qilish, loyihalarni o'sha ilmiy loyihalar tomonidan buyurtmalarni o'sha loyihalarni tanlovlarni e'lon qilish va tanlovlar yakun g'oliblargacha bo'lgan jarayon qamrab olingan. Adashmasam, qarorlarda keltirilgan keyin startup loyihalari bo'yicha ham vazifa ketgan informatsion axborot tizimi ishlab chiqish. Keyin yana qanaqa nimamiz bor? Startuplar bo'yicha ham bormi? Adashmasam, topshiriq ketgan shunaqa ish ketayotgan bo'lsa kerak. Topshiriq bo'ldi. Bu hali borligini xabaringiz yo'q. Yo'q, yo'q. Xo'p, o'shanda bu 80ga kiradimi, 20ga kiradimi? Yo'q, balki hali bor jarayon kirmaydi, o'sha 20%ga yotadi sahar. Doktorantura bor, u ham 80%ga kiradi deb aytilishi mumkin. Keyin yana qanaqa munosabatlar bor edi. Boya aytgan anjumanlarimiz bor, u ham 80%ga kiradi. Keyin texnoparklar bor. Texnoparklar faoliyatini muvofiqlashtirish u 20%ga hali ishlash kerak bo'lgan stajirovka masalasi bor. Yosh olimlar stajirovkaga yuborish jarayonini muvofiqlashtirish ham bu ham hali menimcha axborot tizimi bilan bu ham 20%ga qolsak bo'ladi. Finansiyada bo'ladi. И общий mana shu jarayonlarni o'sha barcha munosabatlarni yakunlash integratsion platforma menimcha yaxshi bo'ladi ishlab chiqish, ya'ni как ситуационный центр, но аналитический модуль. Но шунисы уже кейинги босқичдаги ишлар, мен у бойича алоқада сўрашимиз мумкин, заҳмат бўладингиз. Сиз ҳозир санаганингизда мен бундай белгилаб олдим. Яъни 3-тасини бор дедингиз, 3-тасини йўқ дедингиз. Ҳозир 3-тага 3-та бу 80 деган пропорция тўғри келяпти. Пропорция нимадан келиб чиқдимки, бу ерда объёмдан келиб чиқдим. Объёмдан. Яъни мисол учун o'z-o'zidan o'sha ilmiy loyihalar guruhiga abyom katta bo'ldi. Oliy ta'limdan keyingi ta'lim platformasiga bunda ham abyom katta. Juda ham nima deydi, yil davomida bajariladigan. Startuplarda undan abyom katta-yu, no ilmiy loyihalarga nisbatan nima kichikroq bo'ladi. Keyin nima stajirovkaga unga nisbatan PhD-ga abyom yoki nagruzka ham nisbat bo'yicha oldim. Agentlik faoliyat yo'nalishi bilan tanishmisiz? Tanishmiz ham. Hozir mana shu 3-dan saraganingiz bu to'liq agentlik faoliyatini qamrab oladi deb ayta olamiz. Yo'q, tamom. Hozir 80% deb aytganingizda kelib chiqadigan bo'lsa. Men bilgan, hozir men bilgan nimalar shu faoliyat bo'yicha. Agentlikda yana tijoratlashtirish, keyin tijoratlashtirgacha bo'lgan loyihalarni moliyalashtirish ham borligini xabaringiz bormi? Ha, bundan xabarim bor. To'g'ri, bu yana qo'shiladi to'rtta. Da, yana qo'shiladi. To'g'rimi? Da. Keyin agentlik 10-30 qaror qabul qilingan Vazirlar Mahkamasining, ya'ni bu ilmiy darajaga ega bo'lganlarga 30-60% miqdorida ustama belgilash masalasini ham muvofiqlashtiradigan o'rni hisoblanadi. Xabaringiz bor edi. Bu bo'yicha tizim bormi? Yo'q, bu bo'yicha tizim yo'q. Mana qo'shilmoqda. Keyin agentlik tarmoq bilan innovatsion faoliyatni rivojlantirishga mas'ul ekanligini xabaringiz bormi? Bu bo'yicha axborot tizimi yo'q. Bu bo'yicha axborot tizimi yo'q. Mumkinmi qilsa? Endi nimaga qarab?
agar biroz umumlashtirgan bo'ladigan bo'lsa vazifalardan kelib chiqqan holda to'g'ri bo'lishi mumkin. Xo'p, mana qo'shib o'tdi yana. Xo'p, keyin agentlik hududlar bilan ishlaydi. Innovatsion faoliyat. Innovatsion hududlar bilan ekansan, innovatsion tumanlar. Bittasi Andijonda bo'lsa, bittasi Qoraqalpog'ida bo'lsa, bu har doim xizmat safari bilan bo'ladigan bo'lsa, xarajatlarni ko'payib ketadi. Bunda ham bironta axborot tizimiga zaruratni ko'rmayapmizmi? Endi bu bo'yicha men hozir nima deb aytmoqchi, chunki sal qo'yilgan vazifani to'liqroq tushunib olsam, keyin aytolishim bu qaysi jihatlarni misol uchun raqamlashtirishimiz mumkin. Shuning uchun so'radim-da, agentlik faoliyati bilan tanishmisiz dedim. To'liq hozir misol uchun hozir mana sanam kelsa, to'liq aytaman. Sen asosiy nimalarni yo'nalishlarim. Xo'p, Muzaffar Baxtiyorovich, endi oxirgi savolni beray bo'lmasam. Xo'p, mayli faraz qilaylik, biz sizni hozir ko'rilayotgan lavozimga qabul qildik. Birinchidan ishni nimadan boshlaysiz, ikkinchidan bizga nima berasiz? Birinchidan o'sha boshqarmaga qo'yilgan vazifalardan tanishib chiqardim. Bunda ishga o'rganib tanishib chiqishdan boshlaysiz. Qancha vaqt kerak bo'ladi sizga uchun? Mana yana bir birinchidan ikkinchidan deb aytmadim-da. Qancha vaqt kerak bo'ladi o'rganib chiqishingiz uchun? To'liq faoliyatni o'rganib nima qilish uchun konsepsiya agar bor bo'lsa, o'sha o'rganib chiqish uchun 1 hafta maksimum 2 hafta ketishi mumkin. 2 hafta ko'p. 1 hafta mayli. Zadacha. Ana keyin. Keyin masalan biz zadachadan kelib chiqqan holda уже strategiyasi bor bo'ladigan bo'lsa, strategiyasi ko'rib chiqib, qadam qadam nimalar bajarishni bo'yicha o'sha takliflarni berib chiqardim. Ikkinchisi, siz bizga nima berasiz? Sizni shu lavozimga munosib deb qabul qiladigan bo'lsak. Birinchi o'sha biz ishlab chiqayotgan axborot tizimlarini o'sha normativ huquqiy aktlar bo'yicha nimasini ko'rib chiqardim. Munosabatlar ko'rib chiqardim. To'liq shu bo'yicha ishlayapmiz va reglamentlar bo'yicha so'rab chiqardim. Yo'q, men hozir nima qilasiz degan ma'noda so'ramayman. Nima berasiz? Bizga nima berasiz? Sizni bu yerda ishlaganingiz bizga nima naf beradi? Nima natija berasiz? Stolning ustiga, допустим, 1 oydan keyin, 2 oydan keyin, yarim yildan keyin, 1 yildan keyin, yil oxirigacha nima berasiz? Nima qo'yamiz? Mana Zafar Baxtiyorovichni nomzodini ma'qullaganimiz bekor emas ekan, mana shu natijalarni berdi deb nima berasiz? Axborot tizimlariga ishlab chiqilgan va ishlab chiqilishi rejalashtirilgan axborot tizimlarini arxitekturasi, umumiy strukturasi bo'yicha professional, то есть nima yondashuv yangi texnologiyani qo'llanish bo'yicha решение beraman. Даже уже детально, agar ko'radigan bo'lsak, o'sha postanovka zadachaga qarab man ayta olaman batafsilroq. Так что профессионально нужно решение так и вплоть. Endi uni hozir siz qosib faqat qobiliyatingizni aytoldingiz xolos. Lekin nima natija berasiz? Natija man o'zim vakolatimdan kelib chiqib holaga aytadigan bo'lsam, o'sha nima texnik topshiriqlari bo'lsin, dokumentatsiyasi bo'lsin, o'sha informatsion sistemalar mana shu narsalarni tayyorlashga shu narsalarni bera olishim mumkin. Zafar Baxtiyorovich, bu yerda siz hozir rahbar o'rinbosari lavozimini ko'rmayapsiz-da? Siz nayomna rabochnik lavozimini ko'rmayapsiz? Kunbay ishlaydigan, agar boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, ya'ni mardikorga o'xshab siz ayting biz qilamiz deydigan lavozimga kelmayapsiz. Rahbar lavozimiga kelyapsiz. Bu rahbar lavozimida siz nima natija berasiz agentlikka? Agentlikda shu agentlikni vatan transformatsiya jarayonining umumiy konsepsiyasi, strategiyasini ishlab chiqishda man o'zimga ma'lum bergan takliflarni loyihasini ishlab chiqdim. Shunday. Strategiyani ishlab chiqasiz. Mayli. Buni uchun sizga qancha vaqt kerak bo'ladi?
Bu yani o şey, ne bir ay maksimum köp olsun. Tamam, yaxşı. Bir aylık neticeni tahminen aldık deyildik. Yarım yılda ne verirsiniz? Mana shu strategiyaga bo'lgan masalan realizatsiyasini pulni kartaga o'tkazish masalan. Chunki bu paytda o'sha hammasi endi bu ham jarayon, bu ham hozir qobiliyatingizni aks etadigan javobingizni natija nuqtai nazaridan nima natija berasiz? Yarim yildan keyin, yilning yakunigacha, bir yildan keyin. Yarim yilda o'sha DSVC ishlab turgan informatsion tizimlarni bazı yol çıkıp olan takımlaştırız bu için. Yani numaralar, fizik numaralar buluşmamız mümkün. Yeni de işler çıkartan profesyonlar bu için, oraya kana kadar MVP küçük paratisi yapalım, oraya yedik yıl yakın bir geçkiler bu ses konuşmamız mümkün. Nerede? Şunerde. Evet, sorular yanı var mı? Adamlar bu için. Ne var? Bunun boşluğu olmaması mümkün. Adamlar için. Tak, ha, hodimlarga men berishim. Siz yoki hodimlar hodimlarga rahbar sifatida. Rahbar sifatida. Nima bo'ladi? Rahbar sifatidagi bo'ladigan bo'lsak, o'sha zadachani to'g'ri ularning to'yatidan kelib chiqib, to'g'ri taqsimlab, zadachani to'g'ri qo'yib berib, shu vazifalarni bajarishni nazorat qilish. Shu kerak paytida o'sha kerakli yo'nalishlarni berish va bilim berish. Yana bir savol. Rahmat. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga javob berdingiz. Yo'q. Rahmat. Ikkinchi nomzod, iltimos berib bilasiz ham taqdim qildingiz. Sorun mu? Merhaba. Ne var sorun mu? Sorun mu? Sorun mu? Ne var sorun mu? Ama sizin faaliyetini tanışmak mısınız? Yani bu ülkeye kadar biliyorum. Bu çeklerden tanışmak mısınız? Şu üçüncüydü. Ne? Korkuşturduk. Tanışmak mısınız? O da birinci inovasyon hazırlığı. 2007 yılında, 2009 yılında yavrıydık. 3-4 yıl. Prezident var mı? Teşkil edin. Keyin endi yaqinda o'sha 2023-yil boshida ma'muriy islohotlar doirasida 2023-yil adashmasam 4-iyuldami chistosini adashtiryapman. Bu yil 164 farmoyish bilan ma'muriy islohotlar doirasida fan va innovatsiyalar doirasida oliy ta'lim fan va innovatsiyalar sohasida davlat boshqaruvini samarali tashkil qilish bo'yicha o'sha prezident farmoyish bilan qayta tashkil qilindi. Ya'ni o'sha shu oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi bo'ldida o'shani qo'shib xo'p, faoliyat endi bizda asosan endi vazir nomini kelib turibdi, innovatsiyalar agentligi bo'lgandan keyin aynan mana shu O'zbekiston Respublikasi hududida innovatsion ishlanmalar, yangi innovatsion loyihalar bo'yicha umumiy faoliyatni muvofiqlashtirdi tashkilot. Ya'ni o'sha g'oyalar, yangi startaplar, yangi o'sha innovatsion ishlanmalarni qo'llab-quvvatlash bu soha bo'yicha davlat hukumat tashkilotlariga
hukumatga takliflar berish, bu sohani qo'llab-quvvatlash bo'yicha, ya'ni shu sohani rivojlantirishga javobgar mas'ul vakolatli organ hisoblanadi. Marhamat, savolni bor. Hozirgi kunda ilm fan innovatsiya sohasini raqamlashtirish raqam texnologiyalarini qanaqa darajada deb o'ylaysiz? Va agarda bu lavozim keladigan bo'lsa, siz mabodo qanaqa taklif qilgan bo'lardi shu raqamlashtirish bo'yicha ilm fan innovatsiya sohasini rivojlantirishga qaratilgan? Raqamlashtirish bo'yicha bizda o'zimizda aynan juda ham yaxshi tendensiya bor, yaxshi strategiya ham qo'yilgan oldiga. Bu endi asosan shu raqamlashtirish vazirligi shug'ullanyapti, shu bilan birga shu innovatsiya agentligi bilan hamkorlikda menda qanaqadir bilmayman, balkim bordir qanaqadir o'zaro nima deydi hamkorliklar, lekin kamroq. Chunki bizda asosan butun dunyo bo'yicha asosan hozirgi kunda ishlab chiqilayotgan innovatsion ishlanmalarni bir taxminan bir 60-70% asosan IT texnologiyalar bilan bog'liq. IT asrida yashayapmiz. Demak, innovatsiya innovatsion agentligi ham innovatsiya rivojlantirish agentligi ham aynan shu IT texnologiyalarga bo'lgan e'tiborni ham ko'proq rivojlantirish kerak. Bundan tashqari bizga konkret taklif bera olasizmi? O'shanday deyapsizda. Men umumiy masalan chetdan turib bilaman. Tashqaridan biz qanaqa informatsiya olib qolganimiz bor, ma'lumotlar, ichki holatni, masalan qanaqadir qo'shimcha kelishuvlar bordi, qanaqadir memorandumlar bo'lishi mumkin yoki strategiyalar belgilab olgan bo'lishi mumkin bu narsa, bu soha bo'yicha. Yana bitta tashkilot bor, intellektual mulk agentligi degan tashkilot bor. Aynan g'oyaviy ishlanmalarga javob beradi, ya'ni g'oyaviy ishlanmalarni qachonlash yo'q hozir. Tashkilot yo'qmi? Ilgari bo'lardi, bilmadim, hozir balki o'zgargandir. Agar o'sha tashkilotda agar mumkin bo'lsa, endi agar bo'lganda shu innovatsiya agentligi huzuriga o'tkazish bo'yicha qanaqadir yoki bo'lmasa ular bilan ko'proq strategiya ishlab chiqish bo'yicha g'oyalarni shu IT sohasi bo'yicha, chunki ular asosan g'oyaviy anaqalar bilan ishlashadi. Sizni raqamlashtirgan bo'lardingiz fan yoki innovatsion faoliyatni, ilm fan va innovatsion umuman hamma sohani ham raqamlashtirish bu juda foydali. Uzr, bitta savol kelib qoladi. Ilm fan va innovatsion sohasi deganda konkret nima uchun ilm fan innovatsion sohasi? Fan orqali yangi ishlanmalar ishlab chiqishda fanni o'rganib shu anaqa tatbiq qilish, innovatsiyaga tatbiq qilish. Ilm fan innovatsiya subyektlariga misol keltira olasizmi? Subyektlargami? Xo'p, ilm fan innovatsiya subyektlari adashmasam, hozir sizga yo'naltiruvchi savolni beryaptilar-da, bilib olmoqchilar. Ilm fan innovatsion faoliyat deganda qanaqangi faoliyatni tushunasiz? Nimalarni sanab bera olasiz? Siz Puchon universitetida IT o'qituvchisi ekansiz, to'g'rimi? O'sha asosiy ish faoliyatim bo'lmagan bu. Asosiy ish faoliyatim innovatsiya texnologiya strategiya markazida ishlab turgan paytimda bir semestr taklif qilgan, o'shanda dam olish kunida borib dars o'tganman. IT bo'yicha dam olish kunimda dars o'tganman. Shanba, to'g'ri, dars berganman, shu bir semestr bitta fandan dars berganman. Dars bergansiz, ya'ni ta'lim jarayonida qatnashgansiz. Shunaqa. Xo'p, ta'lim jarayonida qatnashgan baribir ilmiy jarayondan ham boxabar bo'ladi-da. Mana shu jihatdan ham hozir endi yo'naltiruvchi savol beryaptilar, avvalgi savolga qanaqali javob bermagan uchun sizni mundoq qani subyektlarni bilasizmi, o'zi u nima ish qiladi, o'zi subyektlar degan ma'noda hozir yo'naltirib beryaptilar. Hop, subyektlari uni qanaqa yo'nalishlari bor faoliyatda? Nima mana shu biron bir faoliyat bilan shug'ullandi deganda biz uni bu ilmiy faoliyat bilan shug'ullanyapti yoki bo'lmasam bu innovatsion faoliyat bilan shug'ullanyapti deb aytishimiz mumkin. Qanaqa faoliyat bor? Ilmiy izlanishlar. Ko'proq o'sha universitetlar, shu institutlar o'sha ilmiy institut bo'lishi mumkin. O'sha
nima deydi shu o'zimizni oliy ta'lim muassasalari bo'lishi mumkin, ular hammasi o'sha asosan shu ilmiy, ko'proq ilmiy izlanish shug'ullanish bo'lib qolmasa. Endi ularni ilmiy izlanish obyekti bo'lishi mumkin o'sha innovatsiya, shu fan innovatsiyani. Ko'proq nima deydi? Ну, майна, оно сал бошқачароқ келтирилди. Энди балким Шуҳрат бу саволни бериши мумкин эди. Илм фан ва илмий фаолият тўғрисидаги қонун бор. Эшитганмисиз қонунни? Да. Кейин инновасион фаолият тўғрисида. Инновасион фаолият тўғрисида 2020-йил қонуни. Да. Хўп, ҳеч бўлмаса шу қонундан ҳам, иккита қонундан ҳам гаплаб берсангиз бўлади. Шу ерда ҳам кўрсатилганди. Қанақа у илмий фаолият деганда нима назарда тутилади? Innovatsion faoliyat deganda hozir savol berganlar subyektlar to'g'risida ham shu yerda ko'rsatilgan. Faoliyat endi bir soha bo'yicha nimadir yangilik qilish, endi o'sha shu fanda chuqur o'rganib qolish, shu fanga yangilik kiritish yoki shu sohani o'rganib qolish, bu takliflarni ishlab chiqish, shu narsa bilan Timur Jams faoliyat bo'yicha. Ya bo'ldi. Marhamat, yana kimda bor? Normativ hujjatlar. Qaysi platforma orqali? Biz Edo jurnalidan ishlaymiz. Ya'ni bu narsa normativ hujjatlar. Ha, normativ hujjatlar Nexta. U bazasi. U bazasi bo'ldi. Nexta baza bor. Loyihalar. Ha, loyihalar. Qaysi platformada kelishlarda? Huquq xulosa olinishi navbatdagi hujjat loyihalariga huquq xulosa olish qaysi platforma orqali bo'lishi regulation.gov.uz ishimizga kelishi bo'lishi va taklif beriladi jamoat bo'lishida jamoat yo'q, bu haqda projektni ish maqsadi to'g'risida normativ loyihalar. Siz hozir qaysi lavozimga topshirganingizdan avvalingiz bor edi? Boshqaruv boshlig'i o'rinbosari. Bu rahbarda? Rahbar lavozimda bo'lgandan keyin normativ hujjatlar bilan bevosita ishlashni bilish kerak edi. Yo, razrabotkasi bilan ishlamagan, to'g'risi. Razrabotkasi. Siz shu lavozimga munosibman deb hujjatlaringizni topshirgansiz tanlovga. To'g'rimi? Na. Bu agentlik ijro organi hisoblanadi. Shunaqa. Biz bu yoqqa ishga olganimizdan keyin ishlash kerak bo'ladi, o'rganish kerak emas. Hozir shunda oddiy savolni bu savolga qiynalganingizga ham hayron bo'lib turibman. Projekt o'zidan ham xabaringiz bo'lmagan. Normativ hujjatlar bilan ishlashdan xabaringiz bo'lmaganda siz qanaqa qilib rahbar lavozimida ishingizni davom ettirishingiz mumkin? Normativ hujjatlarni ishlab chiqmagan bo'lsangiz, ishtirok etmagan bo'lsangiz. Ishtirok etmaganman, chunki men bu sohada endi boshqa yo'nalishda ishlaganman, to'g'risi. Aynan bu bo'lmasa, uni ijodkorlik bo'yicha emas, o'sha hop, ijro asosida ijro. Nimani qaysi o'zingizdagi bilim ko'nikmangiz bormi yo bo'lmasam qobiliyatlaringiz bormi shu narsani hisobga olib aynan shu lavozimga munosib deb o'zini ko'rib hujjatlaringizni tanlovga topshirgansiz. Shu lavozimga munosibligingizni nima bilan ifodalab bera olasiz? Menda background deydi o'sha tajribam asosan IT faoliyat bilan bog'liq. Birinchi masala, agar IT'ni tushunmasdan turib faqat qonun hujjatlari bilan ishlash bo'lsa ham, men o'ylayman, bu yerda qanaqadir xatoliklar bo'lishi mumkin. Chunki razrabotka qilayotgan qonun hujjatlarini razrabotka qilishda texnologik jarayonni tushunmasdan turib qanaqadir bir loyihaga o'tirish, men o'ylayman, bu noto'g'ri narsa. Bu birinchisi, ikkinchisi endi hozir sekin-sekin ko'proq texnik yo'nalishdan chiqib endi mana qonun hujjatlar bilan ishlash, umumiy loyihalar bilan ishlash bo'yicha sohaga kirib kelganman asosida o'sha 2022 yilda o'qishni bitirib kelganimdan keyin.
boshqa davlatda o'qidim. Bu yoqda menejment bo'yicha xalqaro iqtisodiy munosabatlarni tashkillashtirish boshqarish bo'yicha o'qiganimdan keyin bu sohaga kirdim sekin-sekin. Hozir endi qonun hujjatlari bilan ishlanardi. Bizda shu asosiy tashkilot endi men vazirlikda o'zida ishlaganman shu oliy o'rinda. Xalq ta'limi vazirligida o'sha paytda hozir maktab ta'limi vazirligida. Bu yoqda sekin-sekin o'sha razrabotga qilinadi qanaqa loyihalarni ishlash soha bo'yicha ishlardim asosan. Loyihalarni ishlash bilan texnik loyihalar, elektron loyihalarni ishlab chiqish. O'sha yo'nalish bo'yicha menda tajriba bor. Endi mana bu qonun loyihalari bo'yicha to'g'ri menda tajribam yo'q. Endi IT faoliyatini men tushunishim bo'yicha Sherzod, siz bu lavozim bo'yicha tanlov e'lon qilinganida bularga dasturchilar kerak deb o'ylaysiz. Yo'q, men dasturchi emasman. Men dasturchi emasman, uzr gapingiz bo'lgani uchun. IT bo'yicha, IT soha bo'yicha, IT sohasi ham juda ham keng. Qaysidir yo'nalish dasturchi, qaysidir yo'nalish texnologik shartga javob beradi, qaysidir yo'nalish telekommunikatsiya yo'nalishi bo'yicha. Menda asosan texnik yo'nalish bo'yicha tizimda qanaqa prinsipda ishlashni tasavvurga egaman. Tizim qanaqa ishlashni. Lekin men bu hozir bu soha bo'yicha menda bu yangilik bo'ladi, lekin hech kim men o'ylayman birdaniga sohani o'rganib kelmasa kerak. Qanaqaga shu tasavvurga ega bo'lganingizni o'zi yetarli deb o'yladingizmi? Boshqaruv boshlig'i o'rinbosar lavozimiga hujjatlarni topshirish. O'zim sinab ko'rdim bu narsa bunaqa emas. Ha, prosta sinab ko'rdingiz. Bu bo'ldi shu narsaga hech kim masalan. Hech kim e'tiroz yo'q. E'tiroz qilganmisiz? Bu narsa prosta bu o'z tejash nuqtai nazaridan. Yo'q, tushundim. Sohani tejash nuqtai nazaridan ham bo'lmasa, savol nima bo'lsa, niyat bo'lsa. Men bu lavozimga loyiq emasmiz, sizlar hal qilasiz. Shuncha o'zimdan. Ну, endi buni bizaga ro'yxatga chiqilishini zarurat. Yo'q, yo'q, unda o'zimiz qanaqasi bilmaymiz. Bu faqat shu bitta bizni yig'ibman deb shu narsa uchun ham savollar bormi yana? Hurmatli nomzod berilgan savol edi. Yo'q, e'tirozingiz emas joyda. Rahmat katta, vaqt ajratganingiz uchun. Rahmat. Hurmatli rais, keyingi nomzodingizni yuqori hisob etmoqchiman. Marhamat. Qadira. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Behzod Xolmirzayevich. La beshdan. Marhamat. Nomzodga nima savollar bor? Sizni bu lavozimga nima yetakladi? Eshitilmadi. Tushunmadim. Ushbu lavozimga sizni qanday tashabbuslar yetakladi deyman? Ilm-fan va innovatsion faoliyatda qandaydir bir yangiliklar yoki o'zingizning biror bir tashabbusingiz bormi raqamlashtirish bo'yicha? Men o'zi mutaxassisligim bo'yicha shu sohani tugatganman. Axborot texnologiyalari va rivojlantirish vazirligi Surxondaryo hududiy boshqarmasida 8 yil faoliyat olib borganman. Shu sohaga qiziqqanim uchun mana shu yo'nalishni tanladim sizlarni akti bo'yicha. Marhamat, savollar bormi? Ilm fan va innovatsiyalar yo'nalishi bo'yicha aynan paketini qarab tasavvur qilyapsiz. Ya'ni aynan ilm fan va innovatsiyalar yo'nalishida axborot texnologiyalari joriy etish bo'yicha qanaqangi bir o'z tushunchangiz bormi? Ovozingiz uzoqdan kelyapti. Ilm-fan va innovatsiyalar yo'nalishi bo'yicha axborot texnologiyalarini joriy etishda qanaqangi tushunchalaringiz bor? Yoki ilm-fan va innovatsiyalarga qanaqangi yo'nalishda bu
axborot kommunikatsiyasi texnologiyalarini joriy etish mumkin deb hisoblaysiz? Hozir bugungi kunda xabarlarimiz bor, IT eksport rivojlanmoqda mamlakatimizda. Shu jumladan shu innovatsion loyihalar, startup loyihalar shu bilan birga rivojlanyapti. Shular rivojlantirish uchun bu IT eksportni rivojlantirish muhim deb hisoblayman. Ilm fanda qanaqa axborot kommunikatsiya texnologiyani joriy qilish kerak deb o'ylayapsiz? Ilm fani hammasi ham eksport bo'lavermaydi-ku? Ilm fanda raqamli ta'limni rivojlantirish. Hozir elektron hukumat, raqamlashtirish keng rivojlanmoqda. Ya'ni raqam ta'limni rivojlantirish muhim deb hisoblayman. Ta'lim, bu agar ta'limga qiziqadigan bo'lsangiz, maktabgacha ta'lim maktab vazirligi bor. Yoki Oliy ta'lim vazirligi bor, ularda raqamlashtirish bor. Siz qaysi lavozimga ko'rilayotganingizdan xabaringiz bo'lsa kerak, to'g'rimi? Ya'ni bu ilm fan innovatsiyalarda raqamlashtirish nazarda tutilyapti. Yo'q, ilm fan deganda siz ta'limni tushunasizmi? Yo'q, ta'lim deganda ilm fanni tushunasizmi? Ilm fan deganda o'zi nima tushunchangiz bor? Nima bu ilmiy faoliyat? Ilmiy faoliyat oliy ta'limning keyingi bosqich ilmiy faoliyat bor. Ilmiy faoliyat Ama juda qiyin savol bermadim. Juda qiyin savol bermadim shekilli. Juda o'ylanib qoldim. Sohani tartibga soladigan ikkita asosiy qonun bor. Shu qonunlardan xabaringiz bormi? Innovatsiya to'g'risidagi qonun. Innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonun. Innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonun. Ikkinchisi hozir qo'yganman shuni. O'ta mayli, qo'yaveringlar, foydalanaversin. Topoldingizmi? Nima? Topoldingizmi deyman? Nima? Ikkinchini topoldingizmi deyman? Ikkinchisi esimdan chiqyapti hozir. Juda ko'p qidirmaydi bo'lmasa. Marhamat, savollar bor menda? Hurmatli nomzod, berilgan savollardan e'tirozingiz mavjudmi? Yo'q, e'tirozim yo'q. Rahmat. Keyingi nomzodlar bosh mutaxassis nomzodlari. Marhamat, nomzodga nima savol bor? Raqamlashtirish loyihalarini ishlab tajriba hisoblaydi. Qaysi sohalarda raqamlashtirish loyihalarida ishtirok etganmisiz?
Aynen maestro çıkmaz mı? Bir mektubun ufandı inanatı sohasın çünkes bu. Ne bu? Oli talimden keyingi talim boyunca kendi platformlarımız platformumuz bu bulasın. Oli talimden keyingi talim doğrusu için nizam atılsa işleyimiz. Aynen. Kaçınız o işleyimiz. Oli talimden keyingi talim bizim takı onlaştı doğrusu bir para 304 son para bundan nizam atılsaymış. Nizam atılsa işleyimiz. Sisteması BD innovation'uz. Anca teşkilatı admin sıfatı böyle de var ama sisteması ne aşağı. Sisteması da indi o YouTube'lar ya var. Emselikler ya var. Ne kalabı takip kılardınız? Sisteması da mesela monitoring sisteması, monitoring kısmını takip olmalıştırışı gerek. Mesela monitoring kısmını Zoom'daki bana bu işi şekillendirgen de şey, kurt narsası kol da kıldı işte. Mesela en bir rahbarlar kısmı bir kana kadar çizimleştiriş gerek. Bir rahbar bile mesela boğuluyuz, lakin bu doktorantlarda kurmuyor. Bir-birge boğuluklu derecesi manası. Doğru. Aynı joylarda kimse. Yani, ya, joy var mı? Mirahbar kritik degan joyi bor. Mirahbar kritikda yana bitta muammosi bor shu yerda. U mirahbarni bank kirita olmayapmiz. Man bizda mirahbar bo'lishyapti. Undan iltimos qilaman, birinchi indikatsiyadan o'tadi. Bo'lmasa 14 kalig raqami bilan chiqmaydi. Qortolmaydi. Qayam yana qanda fazla. Qani fe'l orqali qortolmaydi joylar. Bor texnik kamchilikda manimcha, lekin umumiy o'z strukturasini ham adashmasam qaytadan ko'rib o'ylayman mana fikrim mandan yaxshi odam ishlab chiqqanda va ancha yaxshi bo'lsi marhamat normativ hujjatlar bilan ishlaganmisiz aynan loyihalarda yo'q umumiy normativ hujjatlar to'g'risida tushuncham bor qaysi platforma orqali loyihalar faqat o'sha ichkaridagi bir tizim tashkilotlarining fikri emas, ochiq ixtiyor bo'lgan. O'sha fikr mulohazasini onlayn orqali kirib bildirish mumkin. Men o'zim bilmasam bir necha marta bildirganmas. Va adashgan shu yerda o'sha hammalarning o'sha kamchiliklarini to'g'irlab olishni jamoaviy yo'l deb bilaman. Ibarat bu yerda kamchilik ketadi. O'sha paytda adashmasam o'sha eng yuqori ovoz olganlarni balki o'zgartirishsa kerak. To'g'ri aka, ilmiy kotibmandiz, to'g'rimi? Lekin obyektga esa ilmiy darajangiz yo'q turibdi. Ilmiy daraja bo'lmasa kotib bo'lish mumkin. Yo'q, ilmiy darajam bor. Endi bu agar siz tizimdagi yangilanmagan bo'lsa kerak, agar nimadan bu mehnat vazirligini o'sha my mehnat o'zi kamchiligi man masalan qo'shaolib uchman bo'lish imkoniyati yo'q ilmiy darajam bor PhD qilganman ilmiy unvonim bor dotsent dotsentlikni unvon olganman lekin nima deydi qo'shish imkoniyati yo'q darajadan oldin olganman 2021 yilda o'sha axborot texnologiyalarini qo'llaydigan yaxshi pedagog bo'lganman shu hisobdan birinchi dotsent
Yani soru var. İlofan ve inovasyon sahasının tertibi sorunu iki kanun var. Haberiz var mı? İşte kanun var. Asosyo kanun da. İlofan doğrusu da yok kanun. Doğrusu için plan tanışmaz. Birincisi, ikincisi. İlofan ama inovasyon var. İşte kanun var. Bittasi ilofan, ikincisi. Bir kere soğuz bitti ama yılın falan yine varsa da konu değil. Şimdi mesela birincisi yılın falan bu ustayı konu buluş gerek. Evet. İkincisi. İşte onlar. Bir talep oku mu diyorsun? Yapsak ben. Evet. Bir talep oku yine soğuz işten çıkıyor. Sağ ol. Heyecan hem böyle istedim. İptal yıkılabiliriz. Hayır yok. Şuna anlayayım. Ben heyecan da bileyim. Sen ben seni yetenek tutuşu için bu hazırlaşıp koyamam. İlimi faaliyet deyende neden düşünürsünüz? Kanaka şekillerini, kanaka turlarını bırakırsınız. Neden amalga aşırsınız? Şu ilmi faaliyet bile amalga aşırı yaptı da ben işimiz mümkün. İlmi faaliyet özüm cüge keyin çünkü mesela ilmi faaliyet Kanaka faaliyet mi? İlmi faaliyet de bayit olasız. İlmi faaliyet makale yazış mesela ben kez bir kısa ki bror şey sohada ilmi yandaşılarını kanaka da nimada nima qilish, ta'lim qilish. U maqola ko'rinishida bo'lishi mumkin, monografiya ko'rinishida bo'lishi mumkin, yoki dissertatsiya ko'rinishida bo'lishi mumkin. Yoki ilmiy loyiha ko'rinishida bo'lishi mumkin. Shularni tushunamiz. Faoliyat degan. O'sha faoliyat bilan o'sha shug'ullanadigan shug'ullanishni ilmiy faoliyat bilan shug'ullanish deb tushunaman. Yangilik yaratish. Innovatsion faoliyat degandachi? Innovatsion faoliyat aynan masalan o'sha sohadagi o'sha qanaqadir hech kim taklif qilmagan yangi texnologiyalar o'sha taklif qilishni tushunaman. O'zi innovatsiya o'zi yangilik yaratishdi. Bu g'oyaviy ma'nosi innovatsiya qaysidir jarayonga yangicha yondashuv deb tushunaman. Innovatsiya yangilik yaratish emas, balki yangilikni joriy qilish mazmunida beradi ko'proq. Potensiyadan olganda shunaqa narsa. Innovation yangilik. Innovation. Yangilik yaratish emas deb. Hop, buni innovatsion faoliyat deganda qanaqa turlarni, qanaqa ishlarni amalga oshirishni shu innovatsion faoliyat deb turib aytishimiz mumkin bo'ladi, bilasizmi? Innovatsion faoliyat min loyihalar ishlab chiqish va o'sha joriy etish jarayonlarini ham innovatsion o'sha ilmiy faoliyat deyish mumkin. Ilmiy loyihalar o'sha fundamental amaliy ilmiy loyiha. Bu ilmiy. Startup qaysiga kiradi? Startup alohida. Alohida. Fundamental emas, amaliy emas. Fundamental. Fundamental. Amaliy. Fundamental loyiha doirasida keyinchalik amaliy loyiha bajariladi va innovatsion loyiha alohida startup alohida. Startup bu qanaqa faoliyat turiga kiradi? Ilmiy faoliyat kam yoki innovatsion faoliyat kam? Startup adashmasam innovatsion faoliyat kiradi. Innovatsion ya. Startupdan boshqa yana qanaqa loyihalarni bilasiz? Shu ilmiy ishlarni joriy etish mumkin deganda. Ishlari biznes inkubatsiyalar ish mumkin katonlar ko'rinishda qanaqadir joriy qilish mumkin startaplar ho'p mayli mana shu hozir bir nechtasini sanab o'tdingiz-da
Siz bilan mana suhbatni boshidan boshlagan bo'lsak, bu hozircha faqat PhD innovationni bilishingiz to'g'risida ba'zi bir fikrlarni bildirdingiz. Bu qisman endi may mehnat o'zini ham gapirdingiz, bu yerga kelgan regulation ham, bu bilan endi ilmiy innovatsiya faoliyatimiz. Lekin hozir ilmiy va innovatsion faoliyat bo'yicha sal ozgina ko'proq gaplashganimiz, ba'zi bir turlarga to'xtalib o'tdik. Lekin PhD innovation qaysi ilmiy faoliyat uchun xizmat qilishini ham aytmadingiz. Oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimini boshqarish va axborot tizimi. Ha, bu ham ilmiy faoliyatmi? Bu ham ilmiy faoliyat. Ha, buni sanamadingiz. Ilmiy faoliyat sifatida, lekin tizimni bilar ekansiz. Siz hozir mana sanab o'tganlaringiz bo'yicha fundamental dedingiz, startup dedingiz, amaliy dedingiz, va hokazo. Mana shu hech bo'lmasa sanab o'tganlaringizni qaysilarida axborot tizimlarini takomillashtirishimiz kerak yoki joriy qilishimiz kerak va umuman raqamlashtirish masalasini hal qilishimiz kerak. Tushunishim bo'yicha umumiy boshqarishni raqamlashtirishni nazarda. Yo'q, sanaganlaringizni o'zim. Bir nechtasini sanab o'tdingiz. Bilan mana ilmiy innovatsion faoliyat bo'yicha gaplashdik. Ba'zi bir turlarga to'xtaldingiz. Shu sanaganingizni o'zidan qaysi birlarini mavjud balki bilmadim axborot tizimini takomillashtirish kerakdir yoki yangilarini ishlab chiqish kerakdir. Umuman raqamlashtirish kerak. Qaysilarini? Masalan, mavzum sistemadan o'sha ishlaydigan sistemani aytish mumkin. Masalan, vaqtni o'sha interaktiv yuz bilan oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimi PhD innovation ikki sistemasi bor, ikkalasi umuman bir biriga bog'liqmiz. O'zi aslida nizomda o'sha bu o'sha 304 asosida doktorantura masalan o'sha nimani yoki ayanch doktoranturani bitirib o'sha bu jarayonda bo'ladi. Lekin tizimda ikkalasi ikkita bo'lib qolgan. Adashmasam, masalan, manimcha bir biriga integratsiya qilish kerak. Yana bormi? Bu ham ilmiy darajali kadrlarni tayyorlash bilan bog'liq bo'lgan faoliyatda kelasi ham. Hozir aytganingizdan PhD ham, OAK ham. Yana bormi? Boshqa faoliyatlar bo'yicha? Boshqa faoliyatlar bo'yicha, masalan, adashmasam, bu loyihalarni, ilmiy loyihalarni faqat e'lon berilganini ko'rganman. Ko'pincha o'sha loyihalarni joriy qilib, man joriy o'sha keyingi jarayonlari barchasi ovozda bajarildi. Bu narsadan ham raqamlashtirish maqsadga muvofiq insonni kamaytirish. Ya'ni bir o'ziga xos qanaqadir masalan PhD innovation bo'lsa, aytaylik grant innovation degan tizimni joriy qilishimiz kerak, to'g'rimi? Bu shunga o'xshagan o'zi. Вообще bir biriga bog'liq narsalarni bitta sistemaga olib kelish kerak deb o'ylayman. Har xil sistema orasida. Rahmat. Hurmatli ma'lumot berilgan savollardan e'tirozingiz mavjudmi? Keyingi nomzodimiz ikkinchi nomzod Muhammadjon Said Komolxon Zoom orqali ishtirok etadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Said Komolxon Amjonovichga nomzodga savollar bor. Assalomu alaykum. Ilm-fan innovatsiya sohasini qanday sohasi haqida tushunchangizni gapirib bersangiz. Ilm-fan innovatsiya sohasi. Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari. Xo'p. Innovatsiya endi bu yangi ishlanma samaradorligi yuqori bo'lgan va o'sha iqtisodiy jihatdan ham samarali ham kam xarajatli bo'lgan loyihalar, mahsulotlar, yaratilgan mahsulotlar tushuniladi.
Yani mesela mehnat jarayonlarini, iş jarayonlarini yangi ishlamalar, yangi texnologiyalar orqali samaradorligini oshirish, mehnat sarf xarajatlarini kamaytirish va mahsulot ishlab chiqarishda ham shu xarajatlarni kamaytirib, yana ham takomillashgan mahsulotlarni ishlab chiqarishlar uchun mumkin. Ilm-fan va innovatsiyalarni raqamlashtirishdagi hozirgi holat haqida qanday fikrsiz? Qanday raqam platformalarni bilasiz? Ilm-fandagi fikrsiz qanday? Bu yaxshi raqamlashtirilganmi yoki qandaydir kamchiligi bormi? Ozgina aniq deganmiz, qiziqqanmiz shu sohadagi raqam platforma bo'yicha ilm-fan innovatsiya sohasidagi. Endi to'g'risini aytsam, men raqamlashtirish bo'yicha o'z faoliyatimizda ish jarayonidagi holatdan kelib chiqib gapira olaman. Endi amaliyotimda bo'lgan bo'yicha o'sha biz Davlat xizmatlari agentligida ishlagan vaqtimizda o'sha tadbirkorlik faoliyatlarini qog'oz hujjatlarni, ya'ni maxsus dasturga o'sha elektron kiritib, FHDO tizimini bu orqali o'sha aniqlik va tezkorlik ma'lumotlarni nima deydi konfidensialligi ham oshadi va foydalanishda juda katta nima deydi byurokratiyani kamaytirib ish jarayonini yengillashtiradi. Hozirgi kunda shu raqamlashtirish savolga ozgina tushunmadi shekilli, mayli boshqacha o'qib beraman. Mana byurokratiyani yo'qotadi deyapsizu raqamlashtirish orqali, to'g'rimi? Siz ilm-fan innovatsiya sohasida qanday byurokratiyani yo'qotishni bir taklif qilaman. Masalan, raqamlashtirish orqali. Agar masalan qanaqadir hozir shunaqa ilm-fan sohasida byurokratiya o'zbonish jarayoni to'xtalib bor, qanaqadir jarayonda shuni raqamlashtirish yo'qoladi, bir taklif bera olasizmi yoki shunaqa raqamlashtirish platformalarni bilasizmi, qandaydir platforma yaratildi, shu byurokratiya yo'qoldi yoki qog'ozbozlik yo'qoldi, mana shunaqa faqat o'zgina taqiq qilganmiz demoqchiman. Yo'q, endi hozirgi kunda bizda yangi ishlanmalar, yangi shunaqa ixtirolar bo'yicha, masalan, patentlash, intellektual mulk bo'yicha onlayn bo'lib qoldi, masalan, litsenziyalar. Lekin aynan bu sohadagi qaysidir platformada nima ko'rmaganman. Shunaqa. Proyekt menedjerlikni qanaqa deb bilasiz? Proyekt menedjerliklarni vazifalari nimalardan iborat? Siz oldin o'zingiz sohangizga savol beraylik. Proyekt menedjerda vazifalari nimalar iborat va siz biron bir loyihada proyekt menedjerlik qilganmisiz? Biz endi o'sha loyihada raqamlashtirishda o'sha raqamlashtirish kerak bo'lgan obyomdagi ishlar va ularni qancha muddatda raqamlashtirish kerak bo'lsa, uni shularni tahlili, shu jarayonlarni boshqarishda endi ishtirok etganman. Qancha nimani raqamlashtirish kerak obyektni, ma'lumotlarni va o'sha muddatlari bo'yicha shuni qancha muddatda bajarish kerak, buning uchun qancha ishchi kerak yoki nima kerak, kunlik reja, shunaqa narsalarni boshqarganman. Endi именно o'zim loyiha rahbari bo'lib ishlamaganman. Savol bersaman. Hozir sizni gapirib kelib chiqyapman. Endi nastrechi bo'lishga harakat qilyapman. Faraz qilinglar, hozir siz qo'lingizdan kelgan ishlarni aytdingiz. Man siz Faraz qilik ilm-fan va innovatsiya subyektlarini soha ushbu sohadagi ma'lumotlarni markazlashtirgan holatda to'plash kerak degan bir keys qo'yaylik. Ilm-fan innovatsiya sohasidagi shu ilm-fan innovatsiyaga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni bir joyga to'playdigan markazlashgan ma'lumot bazasini shakllantirishimiz kerak. Sizga shunaqa keys qo'ysa agar, siz qanday amalga oshirasiz? Masalan, bu kim qanaqa jarayonda nimadan talab qilinadi birinchi, keyin qanaqa mutaxassis talab qilinadi va qancha vaqt oladi va qancha pul ketadi? Endi O'zbekiston anaqa qo'ysa aytsangiz. Endi o'sha yaratilayotgan bazada
qaysi masalalarda aytaylik qaysidir ishlarni bajarish kerakligini avvalambor aniqlab olish kerak. Nima vazifa bajaradi, qaysi jarayonlarda aytaylik avtomatlashtiradi, raqamlashtiradi. Shu narsani birinchi o'rinda aniq belgilab olib, undan keyin o'sha siz aytgan tizimni raqamlashtirishda nimalarga ketyapsiz, o'sha soha bo'yicha ma'lumotlar qayerlardan olinadi boshqa. Avvalambor shu narsa ma'lumotlarni aniq to'plab, undan keyin uni ijrochilari kim bajaradi, shu narsalarni bir boshdan aniqlab aniq qilib olish kerak. Marhamat. Mazkur hozir topshirgan lavozimni sizga o'zingizdan qaysi texnik ko'nikmalaringizni muvofiq deb hisoblaysiz? Siz texnik ko'nikmalaringiz yoki hozir aytilgan o'sha raqamlashtirish bo'yicha qanaqadir loyihalarda ishtirok etganmisiz? Shu mazkur lavozim uchun texnik malaka ko'nikmalaringiz haqida gapirsangiz. Endi men mehnat faoliyatimda asosan endi tizim administratorligi bo'yicha ishlaganman, endi viloyat darajasida ishlaganman. O'sha ish jarayonida hozir aytib o'tganimdek shu tadbirkorlik bazasini va o'sha FHDO dalolatnoma yozuvlarini qog'oz ko'rinishdan elektron ko'rinishga o'tkazishda shu jarayonda viloyat darajasida endi boshqarib shuni analiz tahlil qilib borganmiz bajarilishini. Endi ko'proq endi nima deydi viloyat darajasida ishlaganligim uchun asosan tajribam shunda bo'lgan. Bor savollar? Sayyid Komilxon Komiljon. Mana davlat xizmatlari bo'yicha savol berilsa juda yaxshi dadillarni javob beryapsiz. Lekin ilm-fan innovatsiyalar sohasida raqamlashtirish masalasiga kelganda biroz qiynalib qolyapsiz. Sizga nima sabab bo'ldiki, nima turtki bo'ldiki, hozir ishlab turgan bir necha mana yillar mobaynida ishlagan tizimingiz bor ekan, shu tizimdan boshqa tizimga o'tishga qaror qabul qilgansiz? Bizda Davlat xizmatlari agentligi qisqarib 2 yil qisqarish bo'ldi, birlashtirib yuborildi. Bizda o'sha viloyat adliya boshqarmasi bilan birlashgandan keyin adliya boshqarmasida o'zida endi IT mutaxassislari borligi uchun biz markazda ishladik qisqarish bo'lgandan keyin. Endi hozirgi kunda to'g'risi ukamam Toshkentda ishlaydi. Toshkentga ko'chib ketish maqsad bor endi ota-onani ham olib, u yerdan uy olish uchun. Shuning uchun hozir shu Toshkent shahardan ish qidiryapman. Innovatsiya rivojlanish agentligidan boshqa joyga ham topshirib ko'rdingizmi? Ha, vakansiyalarga endi nasib endi qaysi bo'lsa-da topshirib ko'ryapman. Demak, maqsad asosiy sabab bu Toshkent shahrida faoliyat yuritish, shu yerga kelish. To'g'rimi? O'zingiz bilamizda yaqinroq bo'lib, unga yordam berish, to'g'rimi? Maqsad endi shu Toshkent shahridan uy olib, endi ota-onam Qo'qondaligi uchun ularni ham endi yoshlari o'tib qolyapti, bitta joyga uy qilib o'sha joyda birga yashashda, shuning uchun shu Toshkent shahriga kelgan. Bu yaxshi maqsad. Rahmat. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tirozingiz mavjudmi? Yo'q, rahmat. Hech qanday e'tirozim yo'q. Sizlarga ham katta rahmat. Uchinchi nomzodimiz Muhammadjon Asrorbek Afrosjon o'g'li. Marhamat o'zi. Marhamat, Asrorbek Afrosjon o'g'liga savollar bormi?
İlmi yok, inovasyon faaliyeti boyunca malumat giyemsiz. Bu boyunca rakamlaştırış olur ki etken lavazimine kirip çıkmalı ait olasın. İlmi faaliyetinden şu olur mu? Doğrusu da olum anlamat yok. Diyenimden o durum anlamat bir başı. İnovasyon faaliyeti boyunca. Yok, ben de. İlmi faaliyeti yok. İnovasyon faaliyeti yok. Onun bu. Ne oldu bu yandan? 670 ile 579 adresiniz basman. İnfan faaliyetini yürütüş doğrusu da inovasyon faaliyet yürütüş doğrusu falan. Adresiniz basman olmuş. Bana böyle bir nasıl usta bilmiyim ben deyiz. Yani onunla ben doğrusu içine kırıp okuyup bunları sende. Özümdeki faaliyet yürütüşü var da. Bu hazmana hujjatlarni topshirganingizga kaç qancha bo'ldi? Bir haftada. Bir haftada shu qarab bir ko'z yugurtish imkoniyati bo'lmadimi? Ko'z yugurtish imkoniyati bo'ldi. Qiyin edi. Sen xotirasi ham ba'zi tajribaga asoslandi ko'proq. Qancha tajribada bo'lsa, keyin ko'proq esda qoladi. Hozir yuzaga qo'yganim bilan. Yaxshi. Rahmat. Sağ ol. Bu tajribangizni gapiring qani. Aytibsiz, tajribaga asoslandi deyapsizmi? Nimalar tajribangiz yaxshi? Qanaqa raqamlashtirish sohasida qanday tajribalaringiz bor? Asosan oldingi ishlagan joyim davlat xizmatlari vazirligida ishlagan. Asosan raqamlashtirish bilan bas. Tarmoq bo'lish qilmaganmiz. Qonunlarda binosini raqamlashtirishga oid qonun hujjatlarini loyihalarini joylashtirishda portallar bor edi. Shu portallar bilan ishlaganmiz. Projekt to'g'ri bilan. Faqat joylashtirganmiz. Joylashtirib. Loyihasini ishtirok etganmiz. Loyihalarni o'zidan ishtirok etgan. Endi biz sohaga oid bir raqamlashtirish joyiga kelsak, o'sha ishtirok ilm fan va innovatsiya sohasi ilm fan innovatsiya subyektlari haqida qanday tushunchasiz bor? Qanday shu subyektlarni tanlab yurasiz? Bilmagan sohani raqamlashtirish qanday o'z tasavvur qilyapsiz masalan? O'zgina tahlil qildingizmi qayerga kelayotgan birinchi masalan? Agentlikda qanday faoliyat bilan nimalarni tanishtirdingiz? Nimalar shug'ullanayotgan agentlik? Faoliyat qanday platformalar bor ekan? Platformalar haqida ma'lumot topib. Topamiz. Gap qarab ko'rdim, lekin ma'z degan narsa. Siz mana izlab. Ya, endi saytga kirib ko'rdim. Ekan saytga yoqdi. Saytga yoqdi. Ma'lumot to'liq. Ma'lumotlar yetarli darajada. Ayni boshlash kerak edi bizga. Platformalarni ko'rdim, lekin men o'zimga izlagan topmadim. Sizga ana shu masalan, o'sh biz shunaqa mavzudan ozgina chetga chiqib ketaman. Bundan oldin topshirgan joyim ham O'zbek energiya inspeksiyasiga topshirganman. Suhbatda so'rashyapti, bizani ikkita tizimimiz bor, shu haqida ma'lumot beraylik. Men sohaga kirib, buni ishlab ko'rmagan uchun tizim qanaqaligini bilmaymanda. Aytayapti, ikkita nom bor. Faqat o'zi O'zbek energiya inspeksiyasida ishlatiladigan tizim deydi. Bir zarur, sizga ikkita tizimingizni bizga ko'chada o'rgatmaydi hech kim. Ammo o'chiga kirib, o'shani o'rgan bo'lgandan keyin, masalan, o'zimniki bo'lgandan keyin bu narsani o'rganish boshqa narsa. Sizga masalan, qaysi platformamiz qanday tashkil qilingan, qanday jarayonda borib savol beryapmiz, qanday platforma bor. Bu saytimizga kirsangiz, bizga platformamizni ichiga kirsa, to'liq anaqasi, men obzor bilan kirib qo'ygan bu platforma nimaligi uchun ishlatiladi va nima hisobi. Ichiga kirish shart emas, faqat informatsiya o'qisangiz bo'ladi. Endi bir sohaga kelyapsiz, aynan shu raqamlashtirish bo'yicha kelyapsiz, boshqa tahsil bo'lib, niyatsiz bo'lib, o'sha sohada misol odam o'ziga nima qo'yish kerakda? Birinchi tahlil qilish kerak, qayga boradi bu. Birinchi tahlil qilib, o'rganib bo'lsangiz, keyin bunaqa savollar qiynalmaysiz. Pashrobek, bu o'zi sizni nima undadi aynan shu lavozimga topshirishga? Deyman, fan innovatsiya sohasida bilmas ekansiz. Lekin hozir mana mehnat faoliyatingizni ko'rib chiqdim,
yaxshi raqamlashtirish bo'yicha ishlagansiz, mehnat faoliyati shundan chambarchas bormi? Qaysi qobiliyatlaringizni inobatga olib, mana shu lavozimga munosib deb ko'rib, o'zingizni topshirdingiz? Yo'q, biror bir boshqa sabab bor, maqsad bormi? Endi maqsad qanday bo'ldi? Hozir siz so'ragan narsalaringiz qonunlashtirish loyihalari bo'yicha ketyapti. Endi o'ylamayman. Binolarni haqiqatan joriy etish bo'yicha bir yo'nalishda ishlayman deb niyat qilgandim. Ha, binoda demak, asosan ko'proq texnik tarafga urg'u beriladi deb o'ylagandim. Ya'ni qonun hujjatlari bilan ishlaganman-ku, lekin sohamiz bu bo'lmagani uchun ichigacha kirib bormagan narsa. Tushunarli. Endi tushunarli bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. To'rtinchi nomzodimiz Ahmadjonov Artur Alijonovich, oilaviy sharoitga ko'ra hurmatli rais ishtirok etmoqchiman. Boshqa bir yo'q.